Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ustage kanali. Ushbu videoda texno olamda sodir bo'layotgan yangiliklarni sizlarga yetkazishga harakat qilamiz. Videoni boshlashdan oldin har doimgidek video yoqsa like, yoqmasa dislike bosishingizni, agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Tayyormisiz? Qani bo'lmasam, boshladik. iPhone 14 smartfoni haqida yangi ma'lumotlar paydo bo'ldi. iPhone 14 smartfonlar dizaynida katta o'zgarishlar bo'lishi haqida juda ko'p mish-mishlar bo'ldi. Ayniqsa uning qosh dizayni haqida. Yangi avlod iPhone'larning hech bo'lmaganda Pro va Pro Max modellarida albatta qosh ko'rinishi boshqacha bo'lishi kutilmoqda. Va qisqa muddat avval Xitoyning Weibo ijtimoiy tarmog'iga joylangan post bu haqda aniqroq ma'lumot beradi. Yuqoridagi rasm Weibo foydalanuvchisi tomonidan joylashtirilgan va u iPhone 14 Pro yoki iPhone 14 Pro Max'ning batafsil sxemasini ko'rsatishi aytilmoqda. Rasm kecha YouTuber John Presser videosida ham chiqarilgan va John bu sxemaning haqiqiy ekanligini buni mustaqil ravishda tekshirishga muvaffaq bo'lganini aytgan. Avvalgi ma'lumotlarga tayanib tayyorlangan iPhone 14 renderlari bilan yuqoridagi sxematik surat birlashtirilganda Cupertino'liklar iPhone 14 Pro va iPhone 14 Pro Max modellarida ko'pchilik o'ylagandan biroz kattaroq o'lchamli tabletka dori shaklidagi va yumaloq shakldagi teshik qoldirishi ma'lum bo'lgan. Ta'kidlash joizki, yangicha qosh dizayn faqat iPhone 14 Pro va iPhone 14 Pro Max modellari uchun, barcha modellar uchun o'zgarish 2023-yilda bo'lishi kutilmoqda. Apple iPhone 14 larning dizaynini o'zgartirish bilan ovora bo'lib turgan ayni bir damda slovakiyalik injenerlar iPhone 12 Pro Max smartfonning boshqa bir tarafiga e'tibor qaratishdi. Gap shundaki, Apple o'z smartfonlariga USB-C portini o'rnatishga hali qaror qilmagan. Garchi iPad Pro va MacBook shunday portga ega bo'lsa ham, lekin Slovakiyaning tinib-tinchimagan deb kompaniyasi injenerlari Apple'ning iPhone 12 Pro Max smartfoni Lightning portini USB-C portiga muvaffaqiyatli o'zgartirishdi va uni eBay online bozorida auksionga qo'yishdi. Albatta, birinchi bo'lib smartfonni ochilgan Lightning portini olib tashlagan va undan USB-C portini yasash uchun kerakli o'lchamlar olingan. Original port qisqartmasi olib tashlangandan keyin esa qolgan joy USB-C porti uchun roppa-rosa mos ekanligi ma'lum bo'lgan. Maxsus USB-C porti yasalgandan keyin uni iPhone'ga o'rnatilgan va uning ishlash xususiyatlarini sinab ko'rilgan. Yangi port bilan iPhone 12 Pro Max Windows'da, iTunes'ga va Mac kompyuterlarga hech qanday muammosiz ulangan. Mac kompyuterlarda rasm videolarni import yoki eksport qilish ham sinab ko'rilgan va natija yomon bo'lmagan. Shuningdek, Apple'ning original quvvatlovchi adapter va ikkala tomoni ham USB-C bo'lgan ulagich bilan smartfon quvvatlanishi tekshirilganda ham hech qanday muammo yuzaga kelmagan. O'tgan yili Shvetsariyalik robototexnika talabasi Ken Pilonnel dunyodagi birinchi USB Type-C portiga ega iPhone X smartfonni yaratganligini ma'lum qilgan edi va u ham smartfonni eBay online bozoriga auksionga qo'yib, smartfonni naqd 86 ming dollarga sotgan edi. 3 oy ishlatilganligi, hech qanday qirilgan joylari yo'qligi, batareyasi 99% holati ajoyib ekanligi aytilayotgan USB-C portli iPhone 12 Pro Max auksioni keyingi hafta oxirida yakunigacha davom etadi. Va shunisi aniqki, yakuniy narx past bo'lmaydi. Elon Musk Tesla avtomobillarini o'yin kompyuteriga aylantirmoqchi. Tesla'ning yangi Model S va X elektromobillari taqdim qilinganda, undagi ichki kompyuter xususiyatlari PlayStation 5 konsolidan qolishmasligi va unda Cyberpunk 2077 kabi boshqa kuchli kompyuter talab qiluvchi zamonaviy o'yinlar o'ynash mumkinligi ma'lum bo'lgan edi. Twitter ijtimoiy tarmog'ida jurnalist Ryan McAfee so'roviga javob tarzida Tesla rahbari Elon Musk elektromobillarda Steam o'yinlarini o'ynash imkonini beruvchi xususiyat ustida ish olib borilayotgani haqida aytib o'tdi. Biz Steam o'yinlarining Tesla'da ishlashi ustida ishlamoqdamiz. Shuningdek, Elon Musk 2023-yilda chiqarilishi kutilayotgan Cybertruck mashinasi Cyberpunk 2077 o'yinini 100% qo'llab-quvvatlashini ham aytib o'tdi.
Tesla kompyuterlari Linux'ga asoslangan operatsion tizimda, shuningdek AMD Ryzen A2 grafik kartasida ishlaydi va bu Tesla'ga Steam'ni ko'chirish imkonini bera oladi. Google Pixel 7 Pro haqida yangi ma'lumotlar. Android smartfonlar bozorida yetakchilardan bo'lgan Google Pixel'ning yangi avlod Google Pixel 7 Pro'ning 3D render suratlari va bu haqidagi ma'lumotlar ishonchli manbalar tomonidan taqdimotdan oldin tarqatib yuborildi. Rasmlarni bir ko'rishda Pixel 7 Pro avvalgi Pixel 6 Pro'dan unchalik farq qilmasligini ko'rishingiz mumkin. Masalan, kameralar joylashuvi, dizayni saqlanib qolgan. Smartfon orqa paneldagi kattaroq ko'rinish olgan kamera moduli taxminan asosiy periskop telefoto va ultra keng kamerani o'z ichiga olgan bo'lishi mumkin. Qurilmaning 6.7-6.8 dimli OLED displeyiga ega bo'lib, uning yuqori qismida yumaloq tirqishli selfie kamera joylashgan. Smartfon tag qismi esa ikkita stereo karnaylar va USB-C porti bilan ta'minlangan. Chap tomonda SIM karta solish joyi, o'ng tomonda esa yoqish va ovoz tugmachalari joylashgan. Biroz bo'rtib chiqqan ko'rinishga ega kamera modulida mikrofon kabi bir nechta sensorlar mavjud. 8.7 mm qalinligi bilan Pixel 7 Pro qurilmasi 8.9 mm qalinlikdagi Galaxy S22 Ultra'dan ko'ra yupqaroq ekanligi aytilmoqda. Shuningdek, Google Pixel 7 Pro avvalgi Google Pixel 6 Pro'ga qaraganda bo'yiga kaltaroq, eniga esa kengroq va shu bilan birga biroz qalinroq ekanligi ham ta'kidlab o'tilgan. Yakuniy mahsulot aynan shunday bo'lishi noma'lum. Google yangi smartfonni oldingidek shu yilning oktyabrida taqdim qilishi mumkin. Shu bilan bugungi videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqsa like, yoqmasa dislike bosing. Qandaydir savol, taklif yoki fikringiz bo'lsa izohda yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.